har bir mintaqani o'zining tabiiy sharoitiga qarab, geografik xususiyatlariga. Ilk sonini biz sizlar bilan boshlaymiz. Sayyor dars. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi sayyor dars ko'rsatuvimiz sizlar bilan O'zbekiston Davlat tarixiy muzeyida olib boramiz. Bugungi o'tilish kerak bo'lgan mavzumiz sizlar bilan, ya'ni neolit davri, yangi tosh davrini o'tamiz. Sizlar bilan o'tilgan darsda so'nggi paleolit, mezolit davrlarini o'tganmiz qadimgi dunyo tarixida. Bugungi o'tilish kerak bo'lgan mavzumiz, ya'ni neolit davri edi. New so'zi bu yunon tilidan olingan bo'lib, yangi degan ma'noni anglatadi, ya'ni litos bo'lsa tosh, ya'ni qadimgi tosh davri degan ma'noni anglatadi. Aynan mana shu neolit davrimiz miloddan avvalgi 6-chi va 4-chi mingyillikni 2000 yillikka o'z ichiga oladi. Bu davrda insoniyat tarixida juda ham katta va ko'p ixtirolar va o'zgarishlar bo'lgan. Bu ixtiro va o'zgarishlardan asosan biz birinchi bo'lib insoniyat ishlab chiqaruvchi xo'jalikka o'tgan. Ishlab chiqaruvchi xo'jalikka asosan 3 ta narsa kiradi. Bunga birinchisi asosan o'sha dehqonchilik, chorvachilik hamda hunarmandchilik mana sohalari insoniyat tarixida bu ishlab chiqaruvchi xo'jalikka kiradi. Chunki insoniyat uni o'zini mehnati bilan, ya'ni ishlab chiqarardi. Aynan mana shu neolit davrida arxeolog olimlarimiz ta'kidlashadiki, bu davrda ishlab chiqaruvchi xo'jalik, ya'ni hunarmandchilikka vujudga kelishligi, ya'ni sopol idishlarni kashf etilganligi bilan belgilanishadi. Insoniyat aynan mana shu ishlab chiqaruvchi xo'jalikda, ya'ni dehqonchilikka o'tishi insoniyatni, ya'ni o'troq turmush tarziga o'tishiga mana olib keldi. Aynan mana shu neolit davrida insonni o'troq turmush tarziga o'tishi bu o'sha paxsadan o'sha uylarni mana qurilish jarayonlariga olib kelgan ekan. Bizni ko'rishimiz kerakki, aynan o'sha neolit va mezolit davrlarida ixtiro qilingan mayda tosh qurollarimiz bular mikrolit deyiladi. Mikrolit so'zining ma'nosi, ya'ni bu ham yunon tilida mayda tosh qurollar degani edi. Aynan mana shu mikrolitlardan foydalangan holatda endilikda neolit davrida toshga ishlov berishi yangicha texnikasi, ya'ni o'sha toshlarni silliqlash yoki mana parmalash, ya'ni teshish usullari mana kashf bo'ldi deydi. Bizni ko'rishimiz kerakki, aynan neolit davrida o'troq turmush tarziga o'tish va mehnat qurollarini takomillashtirish bu insoniyatni xo'jaligidagi, ya'ni dehqonchilikni hududlarda mana kengayishga olib keldi. Natijada dehqonchilik bilan chorvachilikning rivojlanishi o'z navbatida insoniyat xo'jaligida 3-chi xo'jalikka, ya'ni shu hunarmandchilik sohasini vujudga kelishiga olib kelgan. Hunarmandchilikda neolit davrida biz ko'rdingizlar bilan birinchi ishlab chiqarilgan, ya'ni hunarmandchilik mahsulotlari bo'ldi. Nima bo'ldi? Ya'ni sopol buyumlar bo'ldi. Undan keyin bo'lsa, shu inson bu paytda tolalardan yoki jullardan dastlabki mana kiyim-kechaklarni tayyorlash mana jarayonlari boshlangan. Ya'ni to'quvchilik sohasi vujudga keldi neolit davrida. Biz keyingi davrimiz, ya'ni eneolit davriga o'tamiz. Eneolit so'zining ma'nosi mis tosh davri degan ma'noni anglatadi. Ya'ni lotin tilida enos bu mis, yunon tilida bo'lsa litos bu tosh degan ma'noni anglatadi. Ikkalasi qo'shilib, ya'ni lotin tili va yunon tili qo'shilib eneolit, ya'ni mis tosh davri deyiladi. Nima uchun bunday deyilgan? Chunki insoniyat o'sha mehnat faoliyati davri mobaynida misni ham va toshni ham ikkalasini birdek mehnatdan foydalanib kelganligi uchun etilinadi. Aynan bizani mana shu eneolit davrimiz nechinchi mingyilliklarni, ya'ni qaysi davrlarni o'z ichiga olgan? Bu davrimiz insoniyat tarixida miloddan avvalgi 4-chi va 3-chi mingyilliklarning o'rtalarini o'z ichiga oladi. Ya'ni 1,5 mingyillik davrni o'z ichiga olgan. Eneolit davrida qanday o'zgarishlar yuz berdi? Insoniyat tarixida birinchi bo'lib qadimgi sharqda dastlabki shahar va davlatlar mana boshlangan. Xususan o'sha Nil daryosi bo'yida yoki Dajla va Frot daryolari mana bo'ylarida dastlabki sivilizatsiyalar, shahar davlatlar mana vujudga keldi. O'rta Osiyoni janubida bo'lsa, sun'iy sug'orishga asoslangan mana dehqonchilik vohalari aynan mana shu eneolit davrida mana vujudga kelgan edi. Bizni ko'rishimiz kerakki, eneolit davrida asosan dehqonchilik, chorvachilik va hunarmandchilik yanada ham mana takomillashishi va rivojlanishi natijasida
Endi bu davrda dastlabki o'sha ko'p xonali xom g'ishtdan uylar qurilish jarayonlari boshlandi. O'sha insoniyat rivojlanish jihatidan mana dastlabki turar joylar, sopol o'sha paxsadan uylar yoki mana endilikda enalik davrimizga kelganimizdan keyin o'sha xom g'ishtdan ko'p xonali uylar qurilish jarayonlariga o'tdik. Aynan enalik davrda xom g'ishtdan ko'p xonali uylarni qurilishiga asos aynan enalik davrida kulochilik o'choqlari yoki kulochilik xumdonlarini desak ham bo'ladi, ya'ni yaratilganligi edi. Enalik davrida, ya'ni mis tosh davridamiz o'zi insoniyat misdan qachon foydalangan edi? Ya'ni insoniyat o'sha neolit davrini oxirlarida, ya'ni 4000-yillikka kelganda asosan misdan foydalanish va undan mehnat qurollari yasashdan foydalangan edi. Bu paytda asosan ko'rishimiz mumkinki, enalit va neolit davrlarida asosan insoniyatning turmush tarzi, ya'ni ona urug'i, ona sardorlik davri bilan, ya'ni matriarxat bilan mana belgilanib kelgan edi. Boshqaruv sohasi shu bo'lgan. Endilikda biz insoniyat o'sha 3000-yillik o'rtalariga kelganda mis, qala, qo'rg'oshin yoki mana ruhni aralashtirib turib, insoniyat undan endilikda bronz olishni mana kashf qilgan. Biz o'sha keyingi o'sha metal davriga o'tamiz. O'sha bu bronza davri edi. Bronza davri asosan 3000-yillikda insoniyat bronzani ixtiro qildi va undan mehnat quroli yasashda foydalandi. Ya'ni metal davridagi keyingi davrimiz bizda bronza davri hisoblanadi. Ya'ni bronza davri O'zbekiston hududlarida o'sha bundan o'sha 5000, 4000 yilliklar oldingi mana borib taqaladi asosan. Ya'ni bronza insoniyat miloddan avvalgi 3000-yillik o'rtalarida mana insoniyat uni qala, qo'rg'oshin, ruh va metal, ya'ni mis bilan aralashtirib turib bronza orishi kashf qildi. Bronza tabiatdan, ya'ni kamyob mahsulot bo'lganligi uchun dastlab insoniyat undan, ya'ni zeb-zinat, ya'ni bezak mahsulotlarida mana foydalanib kelishgan. Biz ko'ramizki, bronza misdan ko'ra ancha qattiqligi tufayli endilikda o'sha butkul endilikda mis qurollarini ham tosh qurollarini ham mana surib chiqarish mana boshlandi. Shuning uchun biz aynan bronza davrini xuddi enalik davrida mis tosh davri demasdan aynan bronza davri deymiz. Chunki bronza misdan ko'ra ancha qattiqligi tufayli dehqonchilikda undan bemalol mana foydalanish jarayonlari boshlandi. Ham bronza bu paytda o'sha qattiq material edi, ham yengilroq material edi. Shuning uchun tosh va mis qurollarni butkul mana muomaladan surib chiqargan edi. Bronzadan keng foydalanish endilikda dehqonchilikni rivojlanishiga zamin yaratib bergan. Ana endilikda ko'rishimiz mumkinki, o'sha bronzadan yasalgan omoch, bronzadan yasalgan mana boshqa mehnat qurollarimiz insoniyatda mana dehqonchilik, chorvachilik xo'jaliklarini kengayishiga sababchi bo'ldi. Natijada endilikda mehnat unumdorligida o'sha patriarxat davri endilikda vujudga kelish jarayonlari boshlanadi, ya'ni ota davri. Chunki oldin qabilada sardorlik onalar bilan, ya'ni matriarxat bilan mana belgilanib kelgan edi. Onani ayniqsa mana yoshi urug'i qabilada sardor darajasiga yetgan edi. Uni aytgan gapi gap bo'lardi qabilada. Ana endilikda bizni bronza davriga o'tganimizdan keyin dehqonchilik, chorvachilik, hunarmandchilik mana qilishda ayollar o'zini ojizligini mana his qilishib, endilikda o'sha erkaklar zimmasiga mana o'tish davri, ya'ni patriarxat davriga mana o'tish davrini biz boshladik. Aynan biz bronza davrida ixtiro qilingan mana turli xil mehnat qurollarini ko'rishimiz mumkin. Bular asosan mana ayollarni bezak mahsulotlarida foydalangan taqinchoqlari yoki mana to'nog'ichlari yoki bronzadan yasalgan mana o'sha dastlabki mana ko'zoynaklar, bulardan ayollar dastlab foydalanib kelishgan edi. Bizni ko'rishimiz kerakki, aynan bronza davrini O'zbekiston hududida turli hududlardan o'ziga yarasha mana manzilgohlar topilgan. Aynan mana shu arxeologik topilmalarimiz bugungi kunda ham O'zbekiston hududidan topilgan. Misol qilib aytadigan bo'lsak, O'zbekiston hududida eng ko'p bronza davriga oid bo'lgan manzilgohlarimiz bular o'sha Xorazm hududlaridan, Surxondaryo hududlaridan, Buxoro hududlaridan topib o'rganilgan. Bizda hozir mana shu yillarda eng ko'p topilgani mana Sopoli tepa haqida ma'lumot beryapti. Shu Sopoli tepa bu miloddan avvalgi 17-15 asrlarga oid bo'lgan mana yodgorliklarimiz topilyapti ekan bu yerda. Sopoli tepani ayniqsa eng mashhur namunalardan bittasi bu ziroatchilik manzilgohi deyiladi. Nima uchun? Chunki Sopoli tepa manzilgohini arxeolog olimlar tasvirlaganda shahar ikki qismga bo'linganligi, turar joy binolari, hunarmandchilik mavzelari, zeb-zinat yoki u yerdan sopol xum idishlaridan asosan topilgan bug'doy va arpalarni ham topilganligi u yerda ziroatchilik manzilgohi, ya'ni dehqonchilik manzilgohi ekanligidan dalolat beradi. Yoki Surxondaryodan topilgan ikkinchi manzilgohimiz bu, ya'ni Jarqo'ton manzilgohi bu. Jarqo'ton manzilgohi Sherobotdan uncha uzoq bo'lmagan joyda joylashgan. Jarqo'tonni arxeolog olimlar aytishadiki, O'rta Osiyodan eng, ya'ni dastlabki shahar alomatlari ko'zga tashlanadi deyishadi.
Ya'ni Jarqo'ton manzilgohi ilk shahar alomatlarini ko'zga tashlanishda u yerda shaharning markazida xom g'ishdan qurilgan ko'p xonali mana uylar topilganligidan ma'lumot berib o'tishadi asosan. Bronza davrining asosan o'ziga yarasha ikkita muhim ixtirolari bor. Buni sizlar bilib olishingiz kerak. Ya'ni birinchisi o'sha kulolchilik charxi va g'ildiraklar. Aynan mana shu bronza davri o'zini o'sha g'ildiraklari natijasida dastlabki aravalarni mana vujudga keltirgan edi. Keyingi metal davrimiz, ya'ni bu temir davri, temir qachon ixtiro bo'lgan va qaysi davrlarni o'z ichiga olardi? Metal davrida asosan biz temir, temirni ko'rishimiz kerakki, bu miloddan avvalgi 1000-yilliklarni o'z ichiga oladi. Ya'ni insoniyat o'sha misdan, bronzadan mana foydalanib kelingandan keyin 1000-yilliklar davri mobaynida insoniyat o'sha temir ixtiro qildi va temirdan birinchi bo'lib kichik Osiyo degani shimollik xalqlar mana Hetti xalqlari Hetti foydalanib kelishgan. Ular miloddan avvalgi 14-13 asrlarda dastlab foydalanishgan, ya'ni jangovar qurol sifatida foydalanib kelishgan. Temir bu 1500 selsiy haroratda eriydi. Ya'ni temir tabiatda xuddi bronza kabi dastlab kamyob mahsulot bo'lganligi uchun undan ham dastlab bezak yoki zeb-zinat tariqasida foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Misol qilib aytadigan bo'lsak, Hetlardan keyingi davrlarda o'sha Mesopotamiya, Kavkaz orti va Iron xalqlari ham metaldan foydalanib kelishgan. Ya'ni uni qo'shni xalqlari. Bizni ko'rishimiz kerakki, umuman olganimizda bizlar ham, ya'ni O'rta Osiyo hududida, O'zbekiston hududidan ham miloddan avvalgi 9-8 asrlarda temirdan yasalgan dastlabki mehnat va qurollar topilgan. Aynan biz mana shu temirdan dastlab bezak, zeb-zinat tariqasida foydalanganliklarini o'sha Misrdagi Tutanxamon maqbarasidan yoki Kavkazdagi Maykop qo'rg'onidan sizlar maktab darslarida ko'rgan sizlar tasavvurga sig'maydigan o'sha metaldan yasalgan zeb-zinatlar mana topilganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, aynan bizda mana shu temir davrida dehqonchilik va chorvachilik yanada ham mana keng rivojlanganligi, taraqqiy etganligini o'sha temirdan yasalgan mehnat qurollarida temir mana bolta yoki temirdan yasalgan mana omochlar dehqonchilik xo'jaligini yanada ham rivojlanishiga va xo'jalikni yanada ham kengayishiga mana olib keldi. Bu paytda asosan boshqaruv qanday bo'lgan? Ya'ni temir davrida urug' va qabilalar o'rtasida o'sha temirdan yasalgan dastlabki qurollar natijasida bir-birlarining xo'jaliklariga mana hujum qilish jarayonlari boshlandi. Bu hujumlar natijasida endilikda qabilalar sekin-astalik bilan mana birikish jarayoni va ularning ichida endilikda o'zlarini himoya qilish uchun sardorlar chiqishi va jarayoni boshlandi. Aynan shuning uchun bizni ko'rishimiz kerakki, bu temir davrida dastlab o'sha davlat boshqaruvi harbiy o'sha demokratiya deb mana nomlanadi. Chunki harbiylarni xalq tomonidan saylanganligi uchun harbiy demokratiya deb mana nomlaymiz. Bu temir davridagi davlatchilikda asosan aholi 4 tabaqaga bo'linib yashagan, ya'ni ularni qilgan yumushlariga qarab bo'lingan. Misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha qohillar, dehqonlar, jangchilar va hunarmandlarga tabaqalarga bo'linib yashashgan temir davrida. Biz ko'ramizki, aynan temir davrida o'sha davlat tuzumini shakllanishida Avestodan bilishimiz kerakki, nimani degan atamani ma'nosi bu katta patriarxal oila, ya'ni katta otani oilasi degan ma'noni anglatadi. Bir nechta nimanilar, ya'ni vissa, ya'ni urug'larni tashkil qilgan. O'z navbatida mana shu urug'lar hududiy qo'shinchilik jamoasi, ya'ni varzanani tashkil qilib keladi. Biz ko'rishimiz kerakki, aynan mana shu temir davrida o'sha qabila zantu deb mana nomlangan. Bir nechta mana zantu yoki qabilalar o'z hududini boshqa qabilalar tomonidan himoya qilish maqsadida asosan, ya'ni Daxyuga, qabilalar ittifoqiga uyushib kelgan. Mana bugungi kunda bronza va temir davrida topilgan arxeologik manbalarimizda, arxeologlarimiz tomonidan topib o'rganilgan. Mana bugungi kunda bronza davrida o'sha bronzadan yasalgan o'sha mana blakzug yoki mana taqin, ya'ni o'sha taqinchoqlar yoki mana bronzadan yasalgan kamon o'qini uchlari yoki mana kesuvchi yoki araluvchi mana mehnat qurollar
Aynen mana shular bronzdan yasalganligini ko'rishimiz mumkin. Bu topilmalarimizni ko'pchiligi, ya'ni Xorazm va Toshkent vohasidan topib o'rganilgan arxeolog olimlar tomonidan. Bundan tashqari, o'sha bronzada, bronza davri va mis yoki temir davrlarimizda umuman olganimizda hunarmandlarimiz qayerdan olgan bunday mahsulot, ya'ni o'sha tosh qoyalarining orasidan, o'sha toshlarning orasidan yorib-yorib orilishi yoki uylarni qazib yoki kavlab olinishini o'sha ularning mehnat qurollaridan ko'rishimiz mumkin. Bular biodegisida endi. Bu mehnat qurollarimiz, ya'ni o'sha bel kurak yoki cho'kich yordamida aynan kavlab olingan. Undan keyin bo'ladigan bo'lsa, bu metallarimiz asosan insoniyat o'sha yuqori haroratda o'sha kulochilik o'choqlarini, mana pechlardan foydalanishib, bu metal yoki mis yoki bronz yoki temir mahsulotlarimizni eritishgan. Va undan keyin aynan mana shu bronza va enalit davrlar, bronza va enalit davrlarimizda asosan insoniyat chilangarlik, ya'ni quymachozlik bilan mana shug'ullanish jarayonlari mana hurmatli o'quvchilar, biz sizlar bilan endilikda mana shu metal davrida O'zbekiston yoki O'rta Osiyo hududida tashkil topgan davlatlarni ko'rib o'tamiz. Bizni ko'rishimiz kerakki, dastlab davlat qanday qilib vujudga kelgan, ya'ni bizni ko'rdikki, sizlar bilan o'sha neolit davrida insoniyat ishlab chiqaruvchi xo'jalik, dehqonchilik, chorvachilik va hunarmandchilik mana o'tish natijasida yoki undan keyingi davrimizda eneolit davrida insoniyat o'sha dehqonchilikni rivojlantirishi yoki bronza davrida bo'lsa undan ham mana yaxshilab rivojlantirishi, bronza davriga kelganda bo'lsa o'sha katta-katta xo'jaliklarni olib mana ishlatishtirilishi natijasida dehqonchilik rivojlandi. Shu paytda asosan ko'chmanchi va boshqa qabilalar tomonidan o'troq aholiga, dehqonchilik vohalariga hujum qilish natijasida yoki o'sha sug'orish inshootlarini qurilishi yoki xo'jalikni mana birgalikashib o'sha yurg'izilishi natijasida dastlabki davlatlarimiz vujudga kelgan. Xuddi mana shunday davlatlarimizdan O'rta Osiyo hududida xususan, ya'ni bizani etnologiyamizda 5 ta xalq yashab kelgan. Ya'ni o'shalar bizdagi eng dastlabkisi mana shu sizlar ko'rib turgan Xorazm davlati, Sug'diyona va Baxtriya mana davlatlari yoki bizdagi ko'chmanchi xalqlarimizdan Sak va Massaget xalqlarini ko'rib o'tishimiz mumkin. Dastlab mana shu 5 ta xalqimiz qaysi hududlarda va ularning xo'jaligi haqida gaplashamiz sizlar bilan. Dastlab O'rta Osiyodagi mana shu Sug'diyona, Baxtriya, Xorazm davlatlari qadimdan o'troq dehqonchilik vohalarida sunniy sug'orishga asoslangan dehqonchilik bilan shug'ullanib kelishgan. Bulardan eng dastlabkisi asosan qadimgi Sug'diyonaliklar qaysi hududlarda yashab kelishgan? Sug'diyonaliklar Zarafshon va Qashqadaryo vohalarida yashab kelishgan qadimdan. Ularni eng yaqin qo'shnisi bular Baxtriyaliklar hisoblanishadi. Baxtriyaliklar bugungi kunda arxeolog olimlarimiz o'rganishadiki, ya'ni o'sha Surxondaryo vohasidan yoki o'sha Tojikistonning janubi va Afg'onistonning shimoliy hududlariga to'g'ri keladi deyishadi. Qadimgi Baxtriyaliklar ham xuddi Sug'diyonaliklar kabi o'troq dehqonchilik bilan, ya'ni sunniy sug'orishga asoslangan dehqonchilik vohalarida yashab kelishgan. Amudaryoni qadimgi nomini o'sha tarixchilar aytishadiki, Oks, ya'ni Amudaryoni qadimgi nomiga taqqoslab aytishadi, ya'ni Avestoda shunday yuritilganligi uchun. O'sha Amudaryoni quyi oqimi hududlarida bo'lsa, qadimdan Xorazm xalqi yashab kelishgan. Aynan Xorazm xalqini o'sha Yunon Rim tarixchilari turli xil manbalarda Xorasim yoki Xarasimiya degan mana nomlar bilan atalganligini ko'rishimiz mumkin. Bular ham xuddi Sug'diyonaliklar va Baxtriyaliklar kabi dehqonchilik bilan shug'ullanib kelishgan, chunki Amudaryoda o'sha sivilizatsiya daryo bo'yida shakllanganligi kabi Xorazmda ham sivilizatsiya shakllanib kelgan. Bizlardagi navbatdagi davlatlarimiz va xalqlarimiz bular ko'chmanchi Sak va Massagetlar hisoblanishadi. Bulardan eng birinchisi, ya'ni Massagetlar. Massagetlar ham, ya'ni Xorazm vohasida qadimdan Oks, ya'ni Amudaryoni cho'l hududlarida yashab kelishgan. Bularning asosiy mashg'uloti ko'chmanchi bo'lishgan, shuning uchun asosan bular chorvachilik bilan shug'ullanib kelishgan.
Bundan keyingi xalqimiz bo'lsa, O'rta Osiyoda eng keng tarqalgan ko'chmanchi yoki kopta xalqlarimizdan bittasi sakla hisoblanishadi. Sakla aynan bular 3 qismga bo'linishadi. Bulardan saklarning eng birinchi, eng katta, eng yirigi bo'lsa, ya'ni saka tigra haudalar, ya'ni o'tkir, uchli, kigiz, qalpoq kiyib yuruvchi sakla deb etilinadi. Ya'ni bu saklarimiz qaysi hududlarda yashagan deydigan bo'lsangiz, ya'ni Qozog'istonning janubiy hududlariga va o'sha Toshkent vohasi hududlariga to'g'ri keladigan hududlarda yashab kelishgan. Bular asosan ko'chmanchilik, ya'ni chorvachilik bilan shug'ullanib kelishgan. Undan keyingi davlatimiz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni saklarning ikkinchi qismi, ya'ni Saka Tigra Hauda, ya'ni Saka Tiataradayalar, ya'ni Saka Tiataradayalar bular daryoning narigi tomonida yashovchi saklar. Ya'ni qaysi daryo deydigan bo'lsangiz, Orol dengizi yoki Sirdaryoni, Sirdaryoni qadimgi nomini, ya'ni Yaksar deb mana bilishadi. Bu ham asosan Avestoda keltirilgan. Saklarning 3-chi qismi bo'ladigan bo'lsa, ya'ni Saka Haomaraka. Saka Haomaraka, ya'ni bugungi kunda o'sha Farg'ona yoki Pomir hududlariga to'g'ri keladi. Buni muqaddas ichimlikka sig'inuvchi sakla deb mana talqin qilingan asosan. Shunday qilib, O'rta Osiyodagi mana shu 5 ta davlatni, 5 ta xalqni biz asosan ularni qayerda joylashganligi va ularning mashg'uloti haqida gaplashdik. Bizani endilikda mana shu ko'chmanchi va o'troq aholi o'rtasida munosabatlar qanday shakllanganligini ko'ramiz. Sizlarga ma'lumki, mana shu O'rta Osiyodagi Sug'diyona, Baxtriya va Xorazm davlatlari qadimdan dehqonchilik vohalarida yashab kelganligi uchun dehqonchilik bilan shug'ullanib kelishgan. Ko'chmanchi aholi bo'ladigan bo'lsa, asosan bular sahrolarda yashaganligi uchun o'sha ko'chmanchi chorvachilik bilan shug'ullanib kelishgan asosan. Ana endilikda mana shu o'troq va ko'chmanchi aholi o'rtasida munosabatlar asosan savdoda shakllanib kelganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bunda asosan o'troq dehqonchilik vohalari o'sha Sug'diyona, Baxtriya va Xorazm xalqlariga ko'chmanchi saklanmasiga yetdi o'zlarini chorvachilik mahsulotlarini mana berganligi, ya'ni unda kigiz yoki teri yoki o'sha sut yoki go'sht mahsulotlari mana bu o'troq aholimiz bo'ladigan bo'lsa, ularga asosan dehqonchilik mahsulotlari, poziz mahsulotlari mana berganligi va ikkalasining o'rtasida savdo, ya'ni ayri boshlash tarzida mana shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun asosan O'rta Osiyoda miloddan avvalgi 7-6 asrlarda dastlabki shaharlarning vujudga kelishida biz ko'rishimiz mumkinki, savdo-sotiq va dehqonchilik dastlabki shaharlarni mana vujudga keltirgan narsani bilishimiz mumkin. Va shaharlarni rivojlantirgan narsa bo'ladigan bo'lsa, bu hunarmandchilik va savdo-sotiq natijasida dastlabki shaharlar mana ravnaq topib rivojlanadi. Bizda hozir mana shu davlatlarni xuddi shu savdo-sotiq va hunarmandchilik natijasida vujudga kelgan shaharlarni ko'rishimiz mumkin. Misol qilib aytadigan bo'lsak, mana Samarqanddagi Afrosiyob yoki Surxondaryodagi Qiziltepa yoki o'sha Qashqadaryodagi Yerqo'rg'on Zo'nqir, Xorazmdagi mana ko'zal qir shaharlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu metal davrida bu shaharlarimiz qanday o'ralgan? Qanday qurilgan? Dastlab bu shaharlarimiz o'sha aylana mudofa shaklidagi mana devorlar bilan o'rab olingan. Chunki o'troq aholi har doim nimaga e'tibor bergan? Ya'ni shu mudofaga e'tibor bergan. Har doim ko'chmanchi qabilalar tomonidan hujum bo'lib qolishni inobatga olgan. Bunda dastlab o'sha mudofa devorlar bilan mana o'rab olinish natijasida uning atrofida mudofa devorni atrofida suv to'ldirilgan ariq bo'lgan. Aynan mana shu ariq asosan ko'chmanchi qabilalarni qalaga hujumga o'tayotganda, ya'ni mudofa, ya'ni ihota vazifasini bajarib turgan. Ya'ni biz aynan mana shu suv to'ldirilgan ariqlarni asosan, ya'ni xandaq deb mana nomlaymiz. Undan keyin o'sha qalani tepasida bo'lsa, o'sha kamonchilar yugurib yuradigan o'ziga yarasha o'sha joylari bo'lgan yoki o'sha kamonchilar o'q uzadigan mana shinaklari yoki qalani mana burchaklarida bo'lsa, o'sha baland-baland mana burchlari bo'lgan. O'sha burchlarning ichida ham har doim kamonchilar tunu kun qalani himoyasida turishgan. Biz ko'ramizki, xuddi shunaqa davlatlarimizdan qadimgi Baxtriyani misol keltiradigan bo'lsak, bu miloddan avval 7 asrda, ya'ni aynan o'sha temir davrida vujudga kelgan davlatimiz har doim Baxtriyani tasarrufida Sug'diyona va Marg'iyoni har doim uni siyosiy va iqtisodiy tasarrufida bo'lib, madaniy tasarrufida bo'lib kelgan. Bu qadimgi Baxtriyani mashhur shaharlari o'sha Qiziltepa, Yerqo'rg'on, Uzunqir va Afrosiyob shaharlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Ko'zali qir bo'ladigan bo'lsa, bu Quyi Amudaryo havzasidagi Xorazm shaharlarida ko'rishimiz mumkin.
Aynan bizde Xorazm halkı kadimdan o'sha hunarmandchilikda ve binokorlikda mohir bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Xorazmda ayniqsa Ko'zali Qir shahrida muhtasham o'sha saroy ve ibodatxona qoldiqlarini ko'rishimiz mumkin. Aynan bizde mana shu shaharlarni shahar deyilishiga asosiy sabab ham ya'ni shahar markazida ibodatxona qoldiqlari topilganligidan bilamiz. Shuning uchun biz aytadiki, ko'pincha tarixchi va arxeolog olimlarimiz o'sha dastlabki o'sha jahon dinlaridan sanashadiki, ya'ni Zardo'shlik dinini. Aynan mana shu Zardo'shlik dini ham miloddan avvalgi 1-yillikda, ya'ni temir davrida mana vujudga kelgan. Shuning uchun dastlabki, ya'ni jahon dinlaridan sanaladi, ya'ni Avesto bu temir davridagi O'rta Osiyodagi dastlabki dinlarimizdan biri edi bu. Aynan mana shu metal davrida O'rta Osiyo aholisi qanday qilib qurollangan, ya'ni harbiy jang san'ati. Bu paytda asosan bizdagi ko'pincha shu Sog'diyona, Baxtiriy va Xorazm xalqlarimiz o'troq hayot kechirganligi uchun mudofaga katta e'tibor bergan bo'lamiz. Ko'chmanchi Sak va Massaget qabilalarimiz bular ko'chmanchi bo'lganliklari uchun, ya'ni ko'proq hujumkor bo'lgan, ya'ni jangovarroq bo'lgan. Shuning uchun ko'chmanchi Sak va Massaget qabilalarimiz qurol-yarog'da asosan juda ham katta e'tibor berishgan. Bular asosan o'sha otda yurib mana jang qilishda yoki o'sha o'zlarining qurol-aslahalarida o'sha jangovar oy boltasi, ya'ni sagarisdan yoki uzun-uzun nayzalardan mana foydalanganliklari yoki o'sha xanjar, ya'ni kichik xanjari bo'lardi, ya'ni aqinak deb mana nomlanganliklari yoki o'sha suvorilarni otini mana ko'ksini to'sib turadigan bronzadan yasalgan katta-katta mana bargustuvollardan mana foydalanganliklarini ko'rishimiz mumkin. Ha, o'troq aholining asosiy qurol-aslahasi bu o'sha qilichlari va o'zlarini nayza va kamonlardan foydalanib kelishgan edi. Ya'ni o'sha qalani mudofaa qilishdi. Aynan mana shu O'rta Osiyodagi davlatlarimiz faqatgina bir-birlari bilan talonchilik yurishlarini olib bormasdan, ularda savdo munosabatlari ham rivojlanganligini ko'rdinglar. Aynan savdo munosabatlarida O'rta Osiyoda miloddan avvalgi 5-chi va 4-chi asrlarda dastlabki mana tanga pulda tarqalgan va aynan mana shu 5-chi va 4-chi asrlarda O'rta Osiyoda, ya'ni zargarlik sohasi yaxshi rivojlanganligini biz o'sha Amudaryo xazinasidan ko'rishimiz mumkin. Amudaryo xazinasini 1877-yilda o'sha Amudaryo hududidan mana topilgan. Bugungi kunda bu Londondagi Britaniya muzeyida saqlanib kelinayotgan juda ham ko'p va juda ham mana takrorlanmas san'at asarlarimiz bor. Demak, hurmatli o'quvchilar, bugun sizlar bilan o'sha neolit, enolit, bronza, temir davri va mana shu davrlarda O'rta Osiyoda tashkil topgan davlatlarni xo'jaligi, madaniyati, urf-odati, tili, dini haqida gaplashdik. Kelasi mavzumuzda va kelasi darsimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. O'zbekiston tarixi, O'zbekiston qadimgi tosh davri mavzusi orqali boshlaymiz.